O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i. Abur Temur jangovar bayrog'i. Mudofaa vazirligi bayrog'i. Olib kirilsin. Salom o'rtoqlar. Sizdan bijakchilar ekanman. Buyuk ajdodlarimning pok ruhi oldida, vatanim oldidagi burchimni halol bajarishga bel bog'lar. El yurtimning yuksak ishonchini oqlashga tantanali ravishda qasamyod qilaman. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. O'rtoq qo'mondon, yangi chaqirilgan muddatli harbiy xizmatchilar vatanga qasamyodga keltirildi. Sizlarni qasamyod qabul qilganlarni tabriklayman. Askarlar qudratli mamlakat boy bo'lib, boy mamlakatni askarlar qudratli bo'lib. Bu yerda qatnashayotgan ota-onalar o'z farzandlarini harbiy libosda ko'rib, vatanga qasamyod qilayotganligini guvohi bo'lib turib, yana bir bor g'ururlandi. Samarqandda, shahri azimda, quruq langiz.